jamiyatda oila, qaynona, kelin muammolari, munosabatlari bugun juda ham to'lib yotibdi. Oila haqida gapiriladigan bo'lsa, ko'plarimizni tomirlarimiz tortishadi. Kechagi kunda bir muddat o'tdi, bir joyda o'sha Amr Ma'ruf osh dasturxonaga borgan paytimizda, umuman oilaga taalluqli bo'lmagan mavzuda suhbat qilganimizda, haligi mikrofon qo'yadigan, ovozini kuchaytirgich qo'yadigan inson kelib, domla boshqa mavzuni gapirsa ham bo'lar ekan, oila mavzuni gapirib zeriktirib yuborishdi. Kim desa oila haqida gapiradi deydi. Boshqa mavzuni gapirsa ham bo'lar ekan-u deydi. Oila haqida suhbat ko'p. Lekin oilalarimizga kiradigan bo'lsak, isloh qilish yo'q. To'g'rilanish yo'q. Tatbiq qilish yo'q, yaxshilash yo'q. Shu xato menda bor ekan, shu nuqson menda bor ekan, shuni to'g'rilab qo'ying deyish yo'q. Demak, bu narsalarning hammasi dinni bilmaslik, shariatga muvofiq amal qilmaslik. Oilani yarashtiradigan, urush janjalni oldini oladigan narsani hammasi demak dinda. Husni xulq bilan, taqvo bilan, Alloh subhanahu va taologa taqvo bilan amal qilishlikda bo'ladi. Ulamolarimiz kelinlarga tavsiya qiladilar. Bir kelin shikoyat qiladi, masalan, go'yoki qaynonasining ustidan. Kelin qaynonasiga xizmat qilish shart emas. Kelin kuyovni roziligini olsa bo'ldi. Va hokazo, va hokazo. Nima haqqi bor qaynonamni menda deganga o'xshagan shikoyat qiladigan ayollarga tavsiya beradilar, nasihat qiladilar. Qaynonani birinchi bo'lib turib, islom haqqi bor. Birinchi haqqi islom haqqi. Musulmonlik haqqi bor. Hammamizni bir-birimizdagi haqqimiz musulmonlik haqqi. Va qaynona kelin munosabatidagi birinchi o'rindagi haqq ham bu islom haqqi. Musulmonlik haqqi. U musulmon. Shu haqni rioya qilishga har bitta inson majbur. Va kelin ham. Undan keyingi haq yoshi ulug'likni haqqi. Yosh kattalikni haqqi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisda yoshi kattani haqqini bilishlik haqida juda ham ko'p maqollarni zikrini keltirdilar. Ha bizdan emas. Kimda kim kattalarimizni haqqini bilmaydigan bo'lsa, kattalarni hurmat qilmaydigan bo'lsa, u bizdan emas deb Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Yoshi ulug'ligini haqqi bor. Ba'zi bir oilaviy mojarolarda ko'rib qolamiz. Yoshi katta onaxonlarga kelinlarini xotirjam chaqchayib gapirishliklarini. Xotirjam gapirishadi. Yoshi ulug' insonlarga o'zini onasi bilan teng, ular ham ziyoda yoshli. Va hokazo. Bu jamiyatdagi kamchiliklarni hammamiz bilamiz. Yoshi kattalikni haqqi bor. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar, bizdan emas. Kimda kim kattalarimizga tavqir, hurmatni ko'rsatmaydigan bo'lsa, kattalarni haqqini o'zining o'rniga qo'ymaydigan bo'lsa dedilar. Shu haqni hamma ayol yaxshi bilish kerak. Qaynonaning haqqi, birinchisi islom bo'lsa, ikkinchisi yoshi ulug'ligini haqqi.